Shu kunlarda viloyatimiz, xususan Termiz shahri bo'ylab davlat va jamoat tashkilotlari, tadbirkorlik subyektlarida karantin qoidalariga amal qilgan holda faoliyat olib borilishi yuzasidan kuzatuv va reyd tadbirlari o'tkazilyapti. Navbatdagi lavhamizda tashkil etilgan ishchi guruh tomonidan aniqlangan bir qator kamchiliklar xususida so'z yuritiladi. Termiz shahri Navbahor mahallasida joylashgan bir nechta obyektlarni ko'zdan kechirdik. Trustbank Termiz filialida karantin qoidalariga amal qilingan holda ish jarayoni yo'lga qo'yilgan. Bank xodimlari maxsus kiyimda, piramida uskunasi mavjud. Mijozlar ham ijtimoiy masofani saqlab ishlarini hal etishmoqda. Trustbank Termiz filialida karantin qoidalariga qat'iy amal qilinmoqda. Jumladan har bir kelgan fuqaroni birinchi navbatda tana haroratini o'lchab, qo'llarini antiseptik gel bilan dezinfeksiya qilinmoqda. Lentalar tortilgan, har bir xodimni 2 metr masofa oralig'ida qabul qilib, mijozlarga xizmat ko'rsatilmoqda. Xuddi shu mahalla hududida faoliyat yuritayotgan Meridian mehmonxonasida karantin qoidalariga amal qilish borasidagi ishlar afsuski bir ahvolda. Talabga umuman javob bermaydi. Ko'rib turganingizdek, mehmonxonadagi eshik tutqichlariga doka o'ralib, zararsizlantirilmagan. Dezinfeksion to'shak hamda 2 metrlik ijtimoiy himoya hududi tashkil etilmagan. Hattoki xodimlar ish jarayonida tibbiy niqob va qo'lqoplardan foydalanishmayapti. Shunday bo'lsa-da, ish yurituvchi o'z so'zida mavjud kamchiliklarni inkor etdi. Yo'q, buni qurigan, hozir o'sha uchun qaytadan mana qizimiz qarang, sevib qilyapti aslida. Ish tozi qurib qolyapti, qilyapsiz, sizni ham qarang, xulorlab qilishadi. Yo, hozir yigitimiz nima o'qib qaradi, o'sha nima qilmay qo'ydi. Mazkur mahalla hududida joylashgan uyali aloqa kompaniyalarining birining ofisida ham karantin qoidalari bilan bog'liq muammolar ko'zga tashlandi. Xususan ijtimoiy masofa hududi tashkil etilmagan, dezinfeksion to'shak yo'q, ayrim xodimlar qo'lqopsiz ishlayapti. Ma'lumki, yozning issiq kunlarida joylarda muzqaymoq va chanqoq bosti ichimliklar savdosi avj oladi. Ammo qayerda bo'lmasin sanitariya gigiyena qoidalariga amal qilinishi shart. Biroq Termiz shahri 5-chi kichik daha hududidagi mana bu yemakxona hovlisida mijozlarga xizmat ko'rsatayotgan sotuvchining karantin qoidalariga amal qilmayotganligi dilni xira qiladi. Bu chol qurib turgan so'z lattasi, bu 2 metr masofa chiqarib qo'yib qolib bergan yo'q, beramiz. Chiqilgan shunday turchi. Bundan tashqari mazkur tadbirkorlik subyekti binosining yaqinida kabob pishirayotgan fuqaroning ham maxsus kiyimi yo'q. Keyingi manzilimiz Joyjangal mahallasi Sobir Termiziy ko'chasida joylashgan Aziza Asila Bobur firmasiga qarashli mehmonxona bo'ldi. Aniqlandiki, bu yerga vaqtinchalik mijozlar qabul qilinmayapti. Xodimlarga dezinfeksion to'shak va ijtimoiy himoya hududini tashkil etish, piramida xarid qilish kabi karantin talablari tushuntirilib, tegishli ko'rsatmalar berilgan. Mazkur mehmonxonaning yonida joylashgan oshxonada buyurtma asosida taomlarni yetkazib berish xizmati yo'lga qo'yilgan. Ammo ishchi guruh tomonidan oshxonada kamchiliklar borligi aniqlandi. Dezinfeksion to'shak, piramida uskunasi mavjud emas. Oshxona xodimlari qo'lqoplarsiz faoliyat olib borishyapti. Mas'ullar tomonidan oshxona xodimlariga karantin qoidalariga qat'iy ravishda amal qilinishi uqtirilib, ular jazo choralari haqida ogohlantirildi. Yoshlik ko'chasida joylashgan nasos stantsiyalari boshqarmasi ham ko'zdan kechirildi. E'tiboringizga havola etilayotgan tasvirlarga qarab, o'zingiz xulosa chiqaring. Eshikdan kirish joyida dezinfeksion to'shak tashkil qilinmagan, eshik tutqichlariga doka o'ralib, zararsizlantirilmagan. Ma'lum bo'lishicha, binoda 15 nafar xodim ishlayapti. Ularning barchasi Termiz shahri hududida istiqomat qilishadi. Ikkin bo'ldi, kerakli joylarga antiseptik maskalar, spirtlar uchun shartnoma tuzdik. Mana ertadan endi olamiz va mana shu hamma og'ilandirish anoqlarimizga rioya qilamiz. Joyjangal mahallasida joylashgan Surxondaryo viloyat hudud gaz mas'uliyati cheklangan jamiyatida ham karantin qoidalariga to'liq amal qilinyapti deb bo'lmaydi. Eshikdan kirish joyida maxsus to'shak yo'q. Eshik tutqichlariga doka o'ralib, zararsizlantirilmagan. Ammo bino ichkarisida maxsus burchak tashkil etilgan bo'lib, piramida uskunasi va antiseptik vositalar mavjud. O'rganish davomida ishchi xodimlarga karantin qoidalariga qat'iy amal qilish yuzasidan zaruriy tushuncha va ko'rsatmalar berildi. Bugunoq kamchiliklar joyida bartaraf qilamiz. Xudo xolasa keyin safar kelganda esa bunday kamchilik aniqlanmaydi. Bugunoq shu eshiklarimizga dokalar tutiladi, o'riladi, dezinfeksiya vositalari bilan to'liq ta'minlanadi. Aholining salomatligini muhofaza qilish, davlat va jamoat tashkilotlari, shuningdek, tadbirkorlik subyektlarining belgilangan karantin talablari asosida faoliyat yuritishlarini ta'minlash maqsadida o'tkazilayotgan o'rganish va reyd tadbirlari davom ettirilmoqda.